Assalomu alaykum do'stlar, men Otabek Sattoriy. O'zbekiston rasmiylari Otabek Sattoriyni zudlik bilan ozod etib, unga nisbatan ilgari surilgan ayblovlarni bekor qilishi lozim. AQShda joylashgan jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi ana shunday bayonot bilan chiqqan. Surxondaryolik bloger Otabek Sattoriyning tovlamachilikda ayblanib qo'lga olinishi bugun matbuot erkinligiga doir xavotirlarni yana bir bor o'rtaga chiqarmoqda. Yaqinlari va advokati esa blogerga nisbatan soxta ish ochilganini da'vo qilmoqda. Vaziyatga hatto Britaniyaning O'zbekistondagi elchisi ham e'tibor qaratgan. 29 yanvar kuni bloger Otabek Sattoriy terrorist ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Keyinroq bloger qo'l telefoni bilan bog'liq tovlamachilikda ayblanayotgani ma'lum bo'lgan. Biroq blogerning yaqinlari bu ayblovni uydirma deb atamoqda. Jamoatchilik esa rasmiy ma'lumotlarga shubha bilan qaramoqda. Blogerning advokati bo'lmish Shavkat Shukurovning BBC'ga aytishicha, u olib borilayotgan tergov harakatlarini kuzatib, Sattoriyga nisbatan soxta ish ochilgan degan xulosaga kelgan. Blogerning otasi Abdumanno Sattoriy BBC bilan suhbatda o'g'li hibsga olingan kunning ertasiga yashash uyida o'nlab shaxslar ishtirokida tintuv o'tkazilgani haqida gapiradi. Prokurorning shaxsiyatini ko'rsatdi. Bir 20-30 kişi gelişti uyga. Darvozalarni mana nima dedi? Zo'rlab, majburlab ochtirib, devorlardan ochtirib kirib, bir 20-30 kişi uyga kirib, hamma narsani tildi qilishdi. Nima o'qiryapsizlar? Mana Otabekning ish joyi, mana kompyuteri, mana fleshkalari, bemalol mana shuni ko'ringlar desak, ikkita kompyuterni olib ketishdi, Winchesterlarini. Bir diski, ana planshet bor edi, diski bolalarimiz, Otabekning bolalari multfilm ko'rardi. Termiz shahrida yashovchi 40 yashar Otabek Sattoriy Surxondaryo viloyatidagi muammolarni yoritib kelishi va ayniqsa mahalliy amaldorlarni tanqidga tutuvchi chiqishlari ortidan tanilgan. U mahalliy aholi yuzlashgan uy-joy, yo'l, energiya ta'minoti muammolari, korrupsiya holatlarini ko'tarib chiqqan. Otabek Sattoriy muammolarni yoritish davomida asosan mahalliy hokimlarni tanqidga tutgan. Blogger bilan Surxondaryodagi muammolarni yoritishda hamkorlik qilgan jurnalist Fazliddin Mehmonovning BBC'ga aytishiga ko'ra, Sattoriy hibsga olinishidan avval ham bosimlarga uchrayotgani haqida gapirib bergan. Uyiga bir kuni men mashinada boruvdim, uyiga tashlab qo'ydim-da. Otabek Sattoriyni uyiga tashlab qo'ysam, uyini oldi, eshigini oldi, to'xtadi-ku, ko'ryapsizmi dedi. Hayron bo'lib daraxtga qaradim. Qarasam kamera turibdi. Keyin oddiy uyda yashaydi, lekin uyda kameraga oladigan domofoni bor-da. Men aytdim, "Ehe, bu muncha unaqa qo'riqlanadigan obyektga o'xshab kameralarni o'rnatmayapsiz desam, Fazliddin, siz bilmaysiz Surxondaryoni. Mani uyimga necha marta ichki ishlar bostirib kelgan, necha marta mani olib ketishga harakat qilishgan. Shu kameralar bilan strahovka qilib qo'ymasam o'zimni ertaga men isbotlab bera olmayman" dedi. Advokat Shavkat Shukurovning so'zlariga ko'ra, blogerga nisbatan boshqa uydirma jinoyat ishlari tayyorlanayotgan bo'lishi mumkin. Kuni kecha hozir yana qandaydir uydirma arizalarni o'zlar tashkillashtirib, tanishtirdi. Otabek Sattoriy edi meni ishtirokimda. Otabek Sattoriy bu hamma arizalar menga uyushtirilgan provokatsiya deb hisoblayman deb yozuvam berdi. Hozir endi mana bu birinchi epizod ertaga buzilib ketishi ehtimoli juda katta, shu telefon masalasida. Boshqa epizod yasash bilan avvora bo'libdi. Keyin o'shanday holat bo'lgan taqdirda ham tergov organining harakatlari neadekvatni deymiz. Bunday bo'lmaslik kerak. Buni hozir nima hojati bor qamoqqa qo'yib boshqa qilish? Menimcha bu yerda shu qandaydir tarzda unga ta'zir o'tkazish choralari ana shu boshqa blogerlarga ham Surxondaryodagi ertaga shu jimgina yurasizlar mana shunday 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 gaplar endi bu yerda ko'ramiz endi hozir o'zini yuzini yo'qotgisi kelmasa men hamma joyga ham shu gapni aytyapman o'zlariga ham agar yuzini yo'qotgisi kelmasa hozir jinoyatchini harakatdan tugatib kechirim so'rab buni qamoqdan chiqarish kerak zudlik bilan. Ayni vaqtda blogerga nisbatan Jinoyat kodeksining 165 moddasi 2 qismi bo'yicha, ya'ni tovlamachilik aybi ilgari surilmoqda. Bu modda esa 5 yildan 10 yilga qadar ozodlikdan mahrum etish jazosini ko'zda tutadi.
Otabek Sattoriyning hibsga olinishi nafaqat O'zbekiston, balki xalqaro maydonda ham mamlakatdagi so'z va matbuot erkinligi bo'yicha xavotirlar bo'y ko'rsatishiga sabab bo'lmoqda. 8-fevral kuni Amerikada joylashgan jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi blogerni zudlik bilan ozod etishga chaqirgan. Britaniyaning O'zbekistondagi elchisi Tim Torlo, agar aybni isbotlovchi dalillar bo'lmasa, bu hibs nafaqat xavotirli, balki matbuot erkinligiga rahna soluvchi navbatdagi harakat ekanligi haqida yozgan. Deputat Rasul Kusherbayev esa bundan avval Otabek Sattoriy amaldorlar bosimlaridan shikoyat qilib, undan yordam so'raganini ma'lum qilgancha, blogerning hibsga olinishini amaldorlarning so'z erkinligiga qarshi isyoni o'laroq tasvirlagan. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi huquqni muhofaza qiluvchi organlarni mazkur ishni batafsil va xolis ko'rib chiqishga chaqirgan. Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonida matbuot bilan bog'liq vaziyat sezilarli darajada yaxshilangan bo'lsa-da, vaqti-vaqti bilan joylardan jurnalist hamda blogerlarga nisbatan bosimlar to'g'risidagi xabarlar chiqib turmoqda. Kuzatuvchilar bu holat mahalliy amaldorlar orasida so'z erkinligiga nisbatan toqatsizlik hali yuqori darajada ekani bilan bog'liqligini aytadi. Otabek Sattoriy bilan bog'liq bu holat prezident Mirziyoyevning Farg'onada jurnalistlarga dalda berishi bilan bir vaqtga to'g'ri kelgan. Adolatli xalqqa yetkazishga qo'rqmanglar. Nima qilsangiz orqalaringizda prezident bor, u zamonlar o'tib bo'ldi.